Vaqt bu oliy qimmat. Bir yilning qadrini bu yil o'qishga kira olmagan abituriyentdan so'rang. Registon o'quv markazi sizlarning vaqtingizni asrab qolishga yordam beradi. Salom hurmatli abituriyentlar. Bugungi kitob tahlili loyihasining navbatdagi sonida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugungi loyihamizning mavzusi bu ona tili haqida bo'lib o'tadigan qo'llanmalar. Qo'limdagi kitob Shohruh Bolatov muallifligida nashr etilgan 5-11 sinf darsligi asosida chop etilgan Ona tilidan qulay qo'llanma. Bu qo'llanmaning qator afzalliklari bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Ko'pchilik abituriyentlar ona tili qoidalarini qoida sifatida eslab qolishga qiynaladi. Shohruh Bolatov esa sizlarga mavzularni formula tarzida eslab qolishni tavsiya etadi. Ushbu kitobning qator qulayliklari mavjud. Uning qulay qo'llanma deb nomlangani ham bejiz emas. Bu yerda mavzular juda ham sodda va sxematik uslubda tushuntirilgan. Qolaversa bu kitobning yana bir afzalligi jihati unda mavzulardan tashqari so'zlarning morfemik lug'ati va qo'shimchalar jadvali ham mavjud. Juda ham ko'pchilik abituriyentlar bitta qo'llanmadan emas, qator qo'llanmalardan foydalanadi. Chunki o'zbek tilida odatda qo'llanmalar mavzular alohida, qo'shimchalar alohida, morfemik tahlil kitoblari alohida edi. Ushbu kitob esa universal qo'llanma bo'lib, uni uchtasi birda deb bemalol ayta olamiz. Qolaversa, sizlarga shuni ma'lum qilamizki, 5-chi va 11-chi sinf 6 yillik darsligini siz bu qo'llanma bilan 6 oyda bemalol o'rganishingiz mumkin. Rekbooks nashriyoti sizlarga ushbu kitobni o'qishni tavsiya etadi. Qolaversa, onlayn o'qimoqchi bo'lgan abituriyentlar uchun biz Ona tili qulay qo'llanma kitobining ilovasini ham taqdim etamiz. Ilovani yuklab olish uchun kommentariyaga nazar solishingiz va u yerdan linkni ko'rishingiz mumkin. Biz bilan qoling va kanalimizga a'zo bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Xayr!